Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi yana huzuringizda. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. AQSh prezidenti Jon Kennedy do'stlik va tinchlikni targ'ib qilish maqsadida xalqaro ko'ngillilar tashkiloti tinchlik korpusini tashkil qilish haqidagi farmonni imzolaganiga 60 yil to'ldi. Dastur asosida minglab yosh amerikaliklar turli mamlakatlarda fuqarolarga xizmat ko'rsatdi. Ayni paytda ulardan yangi narsalar o'rgandi. Ajoyib tomoni shundaki, tinchlik korpusi a'zolari xizmatlari uchun maosh olmaydi. Ular xorijga borib, o'sha yerdagi odamlar bilan bir xil sharoitda yashaydi. Dunyo miqyosida odamlarni birlashtiruvchi aloqalarni mustahkamlash va tinchlik yo'lida ular umrlarining 2-3 yilini baxshida qiladi degan edi prezident Kennedy. O'sha paytlar ba'zilar uchun bu baland parvoz gapdek tuyulgan. Oradan 60 yil o'tib, dastur hanuz amalda. Thanks to the hard work of volunteers and the hard work of host countries. Ajoyib g'oya bo'lgan ko'ngillilar va mezbon mamlakatlarning qattiq mehnati tufayli uzoq muddatli strategiya, ya'ni tinchlik va do'stlikni targ'ib etish muvaffaqiyatli amalga oshdi deydi Jon Kennedy kutubxonasi va muzeyi rahbari Alan Price. 60 yil ichida 241 ming ko'ngilli 140 dan ortiq davlatda xizmat ko'rsatdi deydi Tinchlik korpusi rahbari vazifasini bajaruvchi Carol Span. Peace Corps volunteers range in age from 20 to 85. Tinchlik korpusi ko'ngillilarning yoshi 20 dan 85gacha. Aksariyati 20 va 30 yosh orasida. Malavidagi ofisga rahbarlik qilganimda eng keksa ko'ngillilarimizdan biri bor edi. 82 yoshli bu ayol juda ajoyib xizmat ko'rsatgan deydi Span. Span ko'ngilli sifatida Ruminiyaga borganda 26 yoshda edi. Mamlakatda kommunizm qulaganiga endi 3 yil bo'lgan edi. Hayotimni o'zgartiradigan darajada tajriba orttirdim deya xotirlaydi u. What happens with many volunteers is you go into Peace Corps with a certain world view. Tinchlik korpus orqali borganingizda dastlab sizda o'zingizga xos dunyoqarash va kutilmalar bo'ladi. Sizdan farqli odamlar bilan yashab ishlaganingizdan keyin savollar tug'ila boshlaydi va nega bu yerlarda narsalar bizdan farqli ekanini yoki nega odamlarda qadriyat, tarix har xil ekanini o'rganasiz deydi tashkilot rahbari. Or why people hold certain values and what that history is. Dwayne Matthews 2013-2015 yillar Malavida xizmat qilgan. Hozir u uy-joy va shaharsozlik departamentida ishlaydi hamda Govard universitetida doktorlik ishini yoqlamoqda. Arkanzaslik bu yigit ilgari hech xorijga safar qilmagan edi. When I got to Malawi, it was a complete culture shock. That first week or so was terrifying. Malaviga borganimda kuchli madaniy shokka tushganman. Birinchi hafta juda qiyin kechgan, lekin ketayotganimizda ko'zimga yosh kelgan, chunki o'rganib qolgan edim. Tinchlik korpusiga qo'shilish yoshligimda men qabul qilgan eng yaxshi qaror bo'lgan deydi u. Matthews Malavida sog'liqni saqlash tizimida maslahatchi bo'lib ishladi. U $7,000 mablag' yig'ib yoshlar markazi qurilishiga yordam berdi. Loyihaga mahalliy aholi ham qo'shildi deya eslaydi u. Bizga kerakli narsalarning 30%ini mahalliy jamoa berdi. Yerni, ba'zi mehnat, g'isht va toshlarni ulardan oldik. Mahalliy aholi yordam bergani uchun hatto pul ortib qoldi. Shunda bildikki, bu markaz o'zini eplay oladi, chunki aholi shuni xohlayotgan edi, deydi Matthews. Chris Destish 2018-2020 yillar Gvatemalada xizmat qilgan. Hozir u tinchlik korpusiga ko'ngillilarni jalb qilish bilan band. I lived in a small Mayan community. There's about 2000 people in the community that I was in. Mayalarning kichik jamiyatida yashadim. Jamoada 2000 odam bor edi. 3 avloddan iborat mahalliy maya oilasida istiqomat qildim. Tartibsiz hayot, lekin juda mehribon odamlar edi, deydi u. Chris Gvatemalada qishloq xo'jaligi vazirligi bilan hamkorlik qildi. So basically I was working with them to give trainings to increase the capacity. Mahalliy dehqonlar malakasini oshirish maqsadida treninglar o'tkazdik. Maqsad hosildorlikni oshirish orqali oziq-ovqat xavfsizligiga erishish, ochlik va to'yib ovqatlanmaslikka qarshi kurash edi, deydi u. Bu yoshlar nafaqat xorijliklarga yordam berganini, balki ulardan ko'p narsa o'rganganini ham aytadi. Tinchlik korpusisiz biz bularga erisha olmas edik, deydi ular.
Myanmada harbiylar tinch namoyishchilarga qarata o'q uzib kamida 18 kishini o'ldirgan. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari idorasi ma'lumot berdi. 1-fevral kuni hokimiyatni kuch bilan egallab olgan harbiy xunta bir necha haftadan beri namoyishlarni bostirish ko'rinmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video va suratlarda ko'chalar qonga belangani va yerda yotgan jasadlar ko'zga tashlanadi. Havo ko'zni yoshlantiruvchi gaz va tutun bilan to'lgan. Odamlar esa politsiyadan qochmoqda. Guvohlarning aytishicha, politsiyachilar qurolsiz odamlarga qarata o'q uzishni boshlagan va natijada ko'plab odam halok bo'lgan. Yuz bergan voqea xalqaro hamjamiyatning keskin tanqidlariga duchor bo'ldi. Yangon, Tavoy, Mandalay, Miyei, Pegu va Pakhouku shaharlarida odamlar to'dasiga o'q otilishi natijasida qurbonlar berilgan deyiladi BMT Inson huquqlari idorasi e'lon qilgan bayonotda. Myanmada bir oydan beri davom etayotgan namoyishlarda kecha eng ko'p o'lim yuz bergan kun bo'ldi. Parij sudi Fransiya sobiq prezidenti Nikolya Sarkozini korrupsiyada aybdor deb topib, 1 yil qamoq va 2 yil shartli qamoq jazosiga hukm qildi. 2007-2012 yillar Fransiyani boshqargan 66 yoshli siyosatchi 2014 yilda o'zi aloqador bir ish yuzasidan noqonuniy yo'l bilan sudyadan ma'lumot olishga uringanlikda aybdor deb topildi. Sarkozi 1 yillik qamoq jazosini uyida o'tkazishi mumkin. Sarkozining yana 2 sherigi ayni ish bo'yicha aybdor deb topilgan va ularga ham bir xil jazo tayinlangan. Sobiq prezident shu oy yana bir sud ishiga tortiladi. Bu ish doirasida u 2012 yilgi prezidentlik saylov kampaniyasini noqonuniy moliyalaganlikda ayblanmoqda. Sarkozi sud qarori ustidan shikoyat qilishi kutilmoqda. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.